Do'stlar, biz Moskvadamiz. Iskandar bilan. Bugun mo'shtinga gaplashamiz, dardlashamiz. Nima uchun qamaldingiz? Da, men o'tganman. Men o'sha jinnilik qilganman, o'sha puxti men yeganman, grubaga bor. Hozir mana Iskandarni uyga ketyapmiz. Uy bitdimi yo'qmi? Meni qarangda, mana uy bor, uy tarıyor. Uylanish qachon? Aytaman, uydan hamma iflos uylangan san. O'zi yaqinda 40 ga kirasan. O'zim bali yor-yordaydek his qilyapman. Qamalgangacha hayotda, qamalgandan keyingi hayot nima o'zgardi? Men biznes alamim bor borku, lekin men u narsani bunday qo'yib qo'ymadim. Yig'ladim men o'shanda. Yigit yig'lamaydi dedi, yig'laydi. Tam beraman, yana bir bor aytaman, bo'ldi. Men ikkita qo'limni ko'tarib aytaman. Haqiqatan ham shu narsa bor. Bor. I ko'rdim yo'g'ida nechta sen. Hamma savollarga qanday javob berasiz? Bo'ldi. Oldi qo'shdi gaplar bo'lmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Metro prosishchenie shuda to'g'rimi? Ana targ'ovat sentri mana shu. Yaxshi. Ha, Nastyushka. Ya aytgancha aviakassa qidirishim kerak edi men. Скажите, пожалуйста, вот где находится авиакасса Рахманов? Ну, спасибо. Я мама Тегану. Здравствуйте. Ассаламу алейкум, Рахманов авиакассасыга хуш келипсиз. Гапир борды қалам қош. Менингча бу жирога бера олмади бардош. Нима? Билет керак эди. Амака қаерга ўчамиз? Бали ороллариге. Бали ороллариге? Йо-йо, чалып кеттим, ўзи мен бошқа масалада келдим, сизлар жуда ҳам катта муаммони ҳал қилаётган экансиз, тўғрими? Россияда юрташларимиз 3 кун йўлми-йўқ қийналиб юрган нарсани 1 кунда ҳал қилаётган экансиз, қалақ бўлди ўша? Албатта. Самарага тўдавратни билет олинади 1 кун мобайлида. Водителларимиз Самара аэропортидан кутиб олади пассажирларимизни. Қозоқ чегарасига олиб кириб, олиб чиқиб, яна обратни билетигача Самара аэропортига кузатиб қўяшади. Ва зўр бўпти, молодец. Мана шу Рустам ўзи братишга яқин экан, шоттами? Шоттала. Ва кам шоттами? Я родной, жигарым, яхшы булсам, мамы ишкы боплапсан экен. Бита мәсәле бар иде. Мамы кызларның номерын бер алмыйсың? Нимәгә тешлим? Йо, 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 мамы чегарага кирип чыксыз ке паскы номер куып кайрды да, һәммә телефон кылар дим бала. Шәй мамы юк, мана номерлар. Рәхмәт, укам, сау булган. Анака Балига качан кетәбез, ә? Шунака. Хәммәгә ассаламу алейкум. Сизләр белән мен Рахманов Рустам. Дуслар, без Москвадабыз. Москвада Искандар Македонский белән телефонлаштык хәзер. Ko'rishamiz borib. Demak, savollar juda ham ko'p. Bilasizlar, polyozreniyadan qanaqadir YouTube'dan yo'q bo'lib qoldi определённый vaqt. Ko'pchilikda xabari bor, nima uchun? Lekin ushbu videorolikda polni savollarimizni beramiz. Hamma o'ylab qo'ygan, yozib qo'ygan savollarim bor. Nima uchun? Nima sababdan? Nimaga? Kimlar bilan? Qachon? Qayerda? Hammasini bilib olasizlar. Так что ketdik Iskandar Makedonskiyni oldiga, borib suhbatlashamiz, gaplashamiz. Hammasini birgalikda bilib olamiz nima bo'lganini. Mali o'zim ham ko'rishganim yo'q, hozir borib ko'richaman. Ketdik. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Like, kommentariya, podpiska obязательно. Chunki bilasizlar, hozir Rossiyada YouTube masalasi ozgina qiyin bo'lib qoldi. Так что yana bir marta like, kommentariya, podpiska. Iskandarga podpisanni bo'lgan bo'llar, videoni ko'proq joyga tarqataveramiz. Endi ketdik aniq. Ganda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Savollaringiz. Shunaqa savollarim ko'p sizga. Yaxshimisiz? Shunaqa gap ham ko'p bizda bor-ku. Arqlab qopsiz, malades. Ha, I can call the sport ku bag'a. Akam bilan ko'rishmalayman. Iskandar bilan. Yaxshimisiz? Bugun mo'shtinga gaplashamiz. Rahmat. O'zi yaxshimi? Charshanba yetib keldilaringmi? Yaxshi. Qozog'istonga kirdi chiqiladi. Mashinada. Quyosh qayerdan chiqdi bunga? Telefon nomer mana.
bemalol. İskandar, yesli çoğunu. Cevabgar İskandar. Biz yaşıma gel, hoş kimsiniz. Eskene, sayı bak. Böyle yapma, sağ olun. Şu skodu görüşkenden videoyu, interviewini boşta orduydu. Yaşı mısınız? Hiç yaşı. Ama kapla. Kıda öbe şükür. Ne için hamaldesiniz? Ama etin olayını kaplayacağımız. Yürü. Moşinle mi bu olarak bu stokta? Soğuk akıllıyız mı? Ha? Maladez. Bu Camry. Camry 3-5 diken başı buladık. Ya 3-5 mi Mato? Ukam, yakınım. Aha. Bu da niye damlayayım, damına bor yedi. Moşin soğuk akıllıyız. Aha. Dıma gel. Şöyle çıkışı gel. Çıkkan günü gel. Toğullamak çiğdim. Bömadı. Ha, vaziyet bömadı yine. Moşin hakkında mal mı toz gene? Moşina Toyota Camry. Aha. Nechinchi yil? 2019. 19? Ha, 2019. Sami. Pat kapotim. Maksimalka 2.5 270 tam mı deyimanda? Aha. Uxlab yotdi shu ichiga. O'z tanishtiring, kimsiz o'zi? Iskandarga kim bo'lasiz? Iskandarga yaqini, akaxoni, do'sti. Men Grensiyaga qatnayman, Ikrom aka, Ikrom aka deydi, lekin men ko'p ko'rinmayman kadrga. Uyaraman kadrga. Ko'p uyaraman. Ko'p chiqmayman. Qayerdan ishimiz Granitsa, bilyardlar. Aha. O'zbekiston Qashqadaryo qarshi. Zir, zir. Yana nima deyim? Bilmasam ham, men deb bir aytiladigan odam emasman, oddiy odamman-da. Gap yo'q. Ikrom aka ishi granitsaga qatnaydi. Nechta qanaqa mashinalar bor? Hozir hammasini Sienna qildim, bitta 900 ga qolgan. Oldinda turgan Sienna'dan, Toyota Sienna. Nechta Sienna bor? 3ta bo'ldi hozir. Nech kundan kirib chiqyapti Moskvadan? Moskvadan obshi 9000 ketyapti-da o'zbeklarga. Tojikistonliklarga 15000, 16000. Nimaga unaqa? Bilmadim, shunday granitsaga shunday bo'lib qoldi endi. Deb palan. Ha, bizlar tushunmagan narsalar bor ko'p. Yaxshi, zo'r. Skandar, tabriklayman. Krasavchik. Rahmat. Hammaga ham shunaqa akalar. Ha, iya, aka. Akalarga. Krasavchik, krasavchik. Zo'r. Camry 3-5 degani mana shu. 3-5 ha, sami legendarni. Maksimal, bunda yo'q baxt boshqasi. Faqat bitta. Zo'r, bir ichini ko'rsating. Yaxshi kunlarga. Poyga qilamiz manga. Hamma ayblading. Yo, poyga dakansa qilsa bo'lamiz, zarar tugab qolar. Filtrgacha solamiz. 989 ekan-da. 999 bo'lsa bitta 9 yetmadi-da aka. Iskandaringiz yaxshi. Ishlaringiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz? Yaxshi, rahmatlar. Xudoga shukr. Nima gaplar o'zingizda? Tinch aka, yuribmiz mana hozir. Hammasi yaxshimi? Xudoga shukr. Biz sizga ancha gaplashamiz. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yaxshi aka. Normalmi? Ay, chotki. Hamma savollarga qayerga javob berasiz? Bo'ldi aka. Oldi qo'shdi gaplar bo'lmaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Sizlar sabtadan shu video rolikka like, kommentariya, podpiska endi nima qilishni o'zingizlar bilasizlar. Iskandar aka, Rustam akaning podpischilariga alangali salom. Anchadan beri chiqqanimiz yo'q edi sizning kanalda. Вот birinchi intervyu chiqqandan keyin polnistaga shu hayotda nima bo'ldi, nima yo'q, hammasini tushuntirib o'tamiz. Faqat hozir bu Abid chaqiraylik, Abid bu hozir nima bo'ldi, tushuning. Ha, o'sha yerda gaplashamiz o'zi. Ha, shu ketdik. Ehe, vaqtcha ko. Aka. Hol, shunamgina joy. Ha. Balığım geldi. Balığım geldi. Balık. Keçe tırı gidi bu balık. Ne buldu bu balıkka? Yehe. Gabi o burad. Başçı. Özbekçe böldü. Öyle ki masa etken de yo olo dedi ki. Yo olo. Buna en özüyle törçü nasıl? Qani olinchi iskandar? Boshlang aka, yoshingiz katta. Biz hozir bismillah ro'h. Polni yaxshi bola bo'lganmiz aka. Polni odobli takoy. Bismillah. Endi hamma qiziqtirgan savolni bordi birinchisi. Aha.
Nima qamaldingiz? Nimaga o'zi qamaldingiz? Bundan ro'na deyarli 1 yil oldin. Kakraz avgust oylarida. Bilasiz, bilardxonamiz bor. Bir katta tijorat qilib qo'yganmiz. Bilardxonada o'tiruvdik, men Ikrom aka bilard o'ynab, kechqurun soat 2 mi shunday edi, tungi. Bir guruh insonlar keldi. Bilard o'ynashdi. Shar olib kissasiga sovib olgan ekan. Keyin kameradan ko'rib qoldim, tushib chaqirdim-da. Chaq keldim. Muomalaga. Faqat urush bo'lmaguncha men muomalali insonman. Sharni berdim. Qanaqa o'ynab qo'shar, tuda-suda bikavat qilishni boshladi. Bir ikki shapat urdim. Kim u o'zimizgilarmi? Yo'q, yo'q, urus. Ha. Na. Urus millatiga taalluqli insonlar. Anaqa. Bir ikki shapat urdim, yana bir uch kishi keldi. Videosi ham bor, sizga tashlaganmidim, menga tashlab beraman. Bo'lib ketdi. Hamma vaqt qurol yo'q, hozir ham akadam. Nima deydi? Hayot shunaqa bizniki. Qurolda yuraman. Razshena bo'lmi uni? Yo, bor. Yo, realni. Bor. Litsenziya razshena bo'lmi? Yo, ketaskim. O'zimiz yasaganmiz deydi-ku. Endi bor unaqa, unaqa ham har xilidan-da. Aha. Keyin qurolni oldim. Uch kishi ular keladimi? O'taman dedim. Bilasiz, aka so'zimga javob beradigan bo'laman. Bang, bang, 3 kishi yiqildi. Otdingizmi uchovini ham? Da, 4 kishini otib qo'ydim, 3tasi yiqildi-da. Yurib-yurib yiqildi. U travmatmi otdingizni? Ha, travmat bilan. Aha. Travmat bilan. I shu bilardxonaga kirdim, Melisaxona, Melisaga chaqirdim, Chuskovga. O'zi chaqirdingiz? Da, o'zim. Uni ham chaqirgan ekan o'shanda. Yonida ayoli ham bor edi. O'shalar telefon qildi. Bu avgust oyida bo'lgan ish. Avgust oyida bo'ldi. O'sha vaqt men shuning uchun bo'yicha ish yopdi bo'lgan edi. Esingizda bo'lsa Peterga borgan edik. Bu ish yopilgan edi, Peterga borgan edik, yaqdagi bir chepa bo'ldi. Peterda nima chepa bo'ldi? O'sha paytda men Jasurxon yana bir bratchika bor edi. Shu xodimlar bilan. Uchta harfli xodimlar bilan. Gastinsa kelib bosa-bos bo'lib ketdi gastinsada. Men gastinsada yo'q edim. O'zi kiyimlarimni olaman deb kelsam, xodimlar turgan ekan. Kiyim-piyimni tashadim, telefonni otib yubordim, sim karta, pin karta qilib. Kisati yo'q, Alisherdan telefon olgan edim. Alisher deb Uzmabayev. Telefonni oldim, yig'ishtirdim. Menga keyin sledutel telefon qildi kechqurun. Bu yerda ish bo'yicha. Vroje ancha vaqt u dekabr oyi. Men yerdan qochib keldim. Kelsam bu yerda uyda obisk bo'lgan. O'sha oldingi ishchilarga telefon qilsam, nima bo'ldi, tuzatib olsam. Va shu eski ish bo'yicha dedim. Vroje yopilganida ko'r dedim. Yo'q dedi. Kelib ketishing kerak dedi. Endi ishdim hali yo'q. Telefonlarim bilan spokoyni kirdim Adelga. Shu Adel boshlig'i bilan gaplashdik, gapimiz qochdi yoqda ham. Mentovskoyligida. Shu yerda qarochi kutib o'tirgan ekan. Shu uchta harfliklar telefon qilgan. Sab qo'lni qayerda? Shu kirib ketdimmi? 14 dekabr kuni. Buni qarangda, o'zingiz politsiya bo'lib ishlagansiz, to'g'rimi? Hamma qonun qoidani o'zingiz yaxshi bilasiz. Nima uchun narushat qilasiz bo'lmasam? Mana shunday.
Endi men o'sha vaqt o'ylagandim, aka qonunni buzganim yo'q deb. Favqulodda vaziyat bo'lgandi. Ha. Slishkom o'sha vaqtlari slishkom o'zimga ishonardim. Qudratimga, imkoniyatimga. I buni sababi ham bitta ish bo'lmadi-yu, menga mana shu 2017-yildan birim bo'lgan ishlarni menga hammasini eslatdi-da. 2017-yilda nimalar qilganman? Irkutskida, Amurskida ham qilgan ishlar ko'p edi. Endi u davnim-davnim yopilib ketgan edi u ishlar. I kelib olib kirib ketdi mani. Qanaqa stadiya bu? 6 ta stadiya bor edi. 6 ta stadiya bilan. Nima stadiyalar? Noqonuniy qurol saqlash. Og'ir jarohat yetkazib. Ya, uydan qurol qidirdi, topolmadi. Ikkinchisi og'ir jarohat yetkazish. Og'ir jarohat yetkazish, bir yuzi 115, 116, 213. Razboy, ham ko'p narsalar bor edi uni ichida. Sud boshlanmasidan oldin. Noqonuniy chegara temasi, u bu ham juda ham ko'p. Samara, Smolensk, Irkutsk, Amursk. Qayerda nima bo'lgan bo'lsa, hammasini eslatib menga olib keldi, predivit qildi. Ya'ni taqdim qildi, mana shu ishlar bo'yicha dedi. Siz qamaldingiz dedi. Advokat keldi. Birinchi advokat keldi, ikkinchi advokat keldi. Hal qilamiz, hal qilamiz dedi. Uy qamog'iga sud bo'lguncha uy qamog'iga olib o'tmoqchi bo'ldik. Sudya javob bermadi. Uy qamog'iga. Javob bersa qochardim yo'q, to'rsnaydi vaqtda. Uje qayerga? Uje qayerga qochardi? Yo, imkoniyat ko'p aka. Rossiyadan yo'q bo'lib qolish, qayerdadir paydo bo'lish men uchun 2 kara 2. Xo'sh. O'sha vaqtda lekin bilganimda mana shunday bo'lib ketishi bilmadim, Gruziyada, Turkiyadami, Dubaydami paydo bo'lib qolardim. Lekin men amirdimki, u oldingi qilingan tipa jinoyatlar sirog'i tugab bo'lgan. Bizdan o'zi ko'rgan jabrlanganlar yarimi o'lib ketgan, yarimi yo'q, yarimi вообще непонятно odamlar. I sud javob bermadi. Ras 3-4 ta joylardan kelib, men so'roq qilishni boshladim, mani adinochka kameraga tiqib qo'ydi. Bir o'zimmi? Bir o'zim o'tirdim. Особый опасныйлар тиқиб қўяди. Да, оперлар келади, ай-хуй, короче. Шунга темалар бўлди. Bir haftami obshi kamerada edim. Biziki BS'ni xata deydi. BS deydi, turmada o'tirganlar biladi. Kimdirlar aytadi, bezopasnost sodержаний deydi, kimdirlar bo'pshi sotrudniki deydi. Qancha o'tirdingiz obshi prosto? Nima? Qarib 8 oy. 8 oy, 8 oy o'tirdim. Tolka sezoda lagerga, turmaga, lagerga borganim yo'q. 2 oy odinochkada o'tirdim, ya'ni sudgacha. Sudgacha ham yarim statyalarni advokatlar bekor qildi. I sudya qurol yarog'lar bilan aralash bo'lgani uchun sudim bo'lishidan 4 kun yo 5 kun oldin Krokus City'dagi holat bo'ldi. Ham Nirutskiy, qurol yarog', razboy, hamma statyalarni alay qilib aytib o'tdi, sudya qo'rqdi menga uslovni so'rab berishga. Men shunday deb bilaman, yana bir bor ekan, bu mening fikrim. Jabrlanuvchilarga pul berdik, shtob arizasini qaytarib olish. Moralni o'sha yerda? Moralni, da, i materialni hamma o'sha yerlarni vasanavit qildik. So'rab berdi menga, qamadi. Qamadi, hamma hayron, men ketishimdan ham nastoka uveren edim. Tanish bilishchilikka boshqa narsaga shu meni qo'yib yuboradi deb. Inshirdi savol tug'iladi. Turmada kim tibil deydi-ku.
Кто ты по жизни дедин, да? Кто ты по жизни? Biz o'tirgan kamerada aka unday chorni tema yo'q. Nimaga? Hammasi xodimlar. Men bilan mitishini. Siz xodim bo'lganligingiz uchun hammasi. Ha, ha, ha. Prokuror, pomeshnik, mitishini hokimi men bilan o'tirgan edi. Yana kim edi? Uchuskovoy, gaishnik va pojarnik bor edi. Sirga pasatda o'tirganimda. Bizda unaqa tema yo'q edi. Да. Bundan so'ng keyin zamnachalnik Moskovskoy biz bo'yicha transport bo'yicha xodim bordi, u kameraga o'tdik. Bu hamma xodimlar. Blatnoy tema yo'q edi. Qayerda bo'lmaylik, odam bo'lish kerak. Hayotda qanday bo'lsangiz, yaqda ham shu aka. Divizhniy tam sam alomalo. Shunaqa bo'ldi. 2 oy adinochkada o'tirdim, lekin 2 oy ni telefon, ni kurit, ni sigaretdan boshqa. Kishiman yo'q, galak. Только же sigaret chekasi tamom. Azob sigaret deb yo'q. Keyin sudim bo'ldi, apellyatsiya yozdik. Apellyatsiya yozguncha mandan tezroq qutulish uchun, garchi meni etap bilan jo'natib yubordi. May oylarida edi. May oylarining o'rtalarida men ketdim, 16-maylarida. Meni etap bilan Naginskiy SIZOga olib ketdi. Qanday keldi, polni shimon, kiyim, kechak, chokak, qo'l oyoq, narushnik bir qator moshinga o'tirdik, Naginskiyga bordi, tranzitga edik. Naginskiyda ham vaqtincha saqlab. Hamma Sizoladan yig'adi Sibirga olib ketish uchun. Naginskiyda bir kun bo'ldik, Naginskiydan keyin Yekaterinburgga ketdim. Meni oxirgi boradigan joyim Yekaterinburg Krasniy Utka degan zona. Bu sobiq sotrudniklarni xodimlarni ishxonasi. 2 yil 7 oy menga suroq berdi. 2 yil 7 oy. Obshiy rejimga Yekaterinburgga bordim, o'yladim, zaybiz Yekaterinburg, men endi o'zim o'sgan shaharlarni Tyumenni, shaharlardan birida zaybiz tanish bo'lish, tam uje kim, qayerda, nima qilish hammasini bilib bo'ldim. O'ylamki, hozir 1 yil o'tiraman. Chotki o'bu dvijeni qilaman, shu bilan chiqib ketaman dedim. Ya'ni ustom dasrochni. Udo. Keyin apellyatsiya yozdik. Bu yerdan yana advokatni animat qildik. Tumindan advokat yo'lladik. Hamma ishlar shu Ikrom akam bor edi. Tam Ikrom aka bilan aloqada biz. Yekaterinburgda ham turkimni turdim, keyin meni Novosibirskga jo'natdi. Сезон номер 1. Екатеринбургда тоже сезон номер ИК-2-де отырдым. Исправительный колония 2 ПФРС деди. Турманы лагерь ичиде транзитке бордым, шу ютте отырдым. Ягдан кеттим Новосибирскига бордым. Шу Барахолка рынгыны алды да. Новосибирскида көргөнлөр билсе керек. Новосибирскига бордым. Лакшери ака, VIP. Просто весь Россиядан yig'ilib kelgan xodimlar bir etaj mana shu bitta korpus polni shu xodimlar. U yerda o'tirdim 32:01 xatada. 32:01 Sergey Pasatda 12 da 41 da 30 da o'tirdim. Kimda kim agar Sergey Pasatda o'tirgan bo'lsa-da. Yo'q, o'zbeklar ko'p. Har kun Iskandaraga podpisiklar ko'rib qoldi. Ya shu uyat, uyat bor-ku. Iskandaraga nima qilyapsiz? Video olyapman akalar-da. Video olyapman dedim. Yo'q edi dedim. Kim? Novosibirskga bordim, apellyatsiya yozdik. Sudni nazначит qildi. Sudni keyin qoldirdi, bekor qildi. Qoldirdi, boshqa kunga o'tkazdi.
boshqa kuniga ham qarochi svit o'chib qoldimi nimadir bo'ldi yana qo'yib yubordi. Ikrom akaga har kun telefon qilaman, nima bo'lyapti uka deb maksimal alay qilyapmiz. Moshim, poshim, pul, mul ketdi. Har aligisa yashashi o'zi yaqda pul. Yeb ichish bu normal yashayman desangiz, yaqda dvoyniy tsena hamma narsa. Voliya degan narsa ikki barobar qimmat ichkarida. Kunlarning birida menga naznachit qildi, men o'zi ishonganim ham yo'q. Uje qamaldim, ketdim deb sumkalarni tayyorlab, uje lagerga ketishga tayyorgarlik ko'rayapman. Chaqirib qoldi sudga dedi. Men Moskovskiy oblastnoy sud ko'rib chiqdi ishimni, chunki shahar sudini oblast ko'rib chiqadi-da, apellyatsiya. Keyinchiga keyin o'tirib, men eshitganim ham yo'q, nima bo'lyapti? Освободит из под стражу из зала суда dedi. Boshimni shunday ko'tardim, xuddi mana shu kartinkadagi monitor. Reshotkani u tomonda, vam понятно под судьёй dedi. Ну нет dedim. Мы вас освобождаем из под стражи dedi. Отменяется приговор. Ну нахуй, вау, бахыр чакыр турып кетемен, бля. Мия догнать деген жок, көзүмдөн жаш чыгып кетти. Жүндү урама, что уйку болмасын деймин. Понятно дедим. Курсаммы? Уже 3 марттамы судка келдим, суд бекор болду, калдырылды у бу. Камерада эле ам, вот Михаил, Саша, yana kim bordi? Ignat, kстати, urushga ketdi hozir. Ko'p blizki bo'lib alay qilib, hammasi xodimlar, operlar, gaishniklar, shu nachalnik, hammasi YouTube'da ham bor ular, katta-katta должностьdagi insonlar. Nima bo'ldi dedim? Shu ozodlik dedim. Na svoboda dedim. Hech kim ishongan yo'q. O'zi bundan oldin 2-3 marta prikolcha qiluvdim-da. Mana ketaman, mana ketaman deb. Hech kim ishonga davlat dedim. Всё, бақыр чақыр көтерген, отқан, всё, ура, поздравляю. Қонун бойынша мен осы күні шығып кетішім керек. Lekin ba'zi bir sabablarga ko'ra, sababini hozirgacha men bila olganim yo'q. Meni qonuniy ozod qilgandan keyin ham 14 kun men turmada qolib ketdim. 17 kun, 17 kun. Sud qarorini bekor qilyapti, bu yerdan telefon qilyapti, shu men orqamdan oldin kelgan insonlar katta, shu bilan u bilan shu men qo'lni chiqarish mumkin emas deb. Shunaqa bahslar bo'ldi. Men uxlay olganim yo'q, ana ketaman, mana ketaman, tur chiqib ketishim kerak. 17 kun meni qo'yib yubormadi, уже kirish ham ketdi. Sochlar to'kilib ketishni boshladi. Har kun urush, janjal, cho'za qo'yna, men bular qonun bo'yicha bu yerda o'tirmasim kerak. Advokatlarim telefon qiladi, buningizdan ham akala so'ragan. So'ragan, ne so'ragan, men уже chiqib ketishim kerak. И уже kirish ham ketib qoldi. Вот tasavvur qiling, siz oqlandingiz. Lekin siz turmadi. Qo'lingizda qog'ozingiz bor, hamma narsa bor. Kirishga ketdi, 17 kundan keyin soat 4larda, уже 5da o'zi sotrudniklar ketadi, soat 4larda Kadirov dedi, "Sabiraysa na vyxod" dedi. "S veshchami". Tapchkamni oldim, sumkamni oldim i vse. Qama kiyim kechaklarni tashladim. Men gotov dedim, shu hozir ketaman dedim. Chiqdim, bir 4ta instansiyadan o'tdim. Men o'ylaganim, qo'rqqan narsam, turmada shunday narsa bo'ladi. Siz birovga ozod bo'lasiz, sizni 6ta akala kutib oladi, boshqa ish bo'yicha yana olib kirib ketadi dedim. Chiqishga birovga xohlayman. Bir tomondan qo'rqib ham turibman hozir, nimadir bo'ladi deb. Kutdik. Kutmaslik uchun baliq yeb olaylik aka. Davomini aytaman.
O zaman İskender'de uyu git yapıyoruz. Uyu bitti mi yok mu? Uyu, akeleke ayete hazır. Yaman bardak bu gen boku. Karsırlatıp üstüne işletip de. Yok bitti mi yok? Halbuki yok mu? Kaç metik az kaldı da? Kanca buralı yana? Ahırgı sloy şpakülovke. Ne deydi? Natürne patalık kaldı. И все. Tamam. Azborib ko'ramiz xudo xolasa. Agar siz ham atrofdagilardan ajralib turishni, kuchli shaxsiy brend yaratib, uspeshni videobloger bo'lishni xohlasangiz, hayotingizni o'zgartirmoqchisiz, lekin nimadan boshlashni bilmayotgan bo'lsangiz, men sizga o'zimni avtorlik men brand kursimni taqdim etaman. Bu kursda blogerlikni boshlash va rivojlantirish uchun kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlar bor. Bloger bo'lish uchun menga o'xshab 8 yil qiynalmaysizlar. Men shu 8 yillik o'qitimni yig'ib, sizlarga bitta kursda hamma ma'lumotni beryapman. O'nlab insonlar men brand kursimizni birinchi potokidan o'tib, o'z hayotlarini o'zgartirishga boshladi. Qarochi, gapni ko'paytirmaymiz. Kiringlar pastga o'tinglar, silkani qoldiraman. Hamma ma'lumotni olinglar. Bizda o'qib chiqqan bolalarni o'zini odzifini eshitinglar. Hamma davolni. Kiringlar, gaplashamiz, kuchayamiz birgalikda, o'zimizni shaxsiy brendimizni birgalikda rivojlantiramiz, mushni blogerlar bo'lamiz va hayotimizni o'zgartirib, normalni daromad, normalni soqqa qilishni o'rganamiz. Tak shu hamma ma'lumotlar pastda. O'tinglar, olinglar, gazini bosinglar. Ketdik birgalikda o'samiz. Iskandar, uyizga keldik. Xush kelibsiz aka. Mehmon bo'lib dedik-ku. Lekin oldindan yana bir bora aytay aka. Ha? Uy bardakdan pizdes. Qayishdi baqmaydi. Ha. Uy bitganda hali. Hozir shu yerda yashayapsizmi? Yo'q, e? Ha. Kvartirada. Ha, bu yerda hali endi ketyapti. Ha. Bu yerda hali vaqtda. Qaysi dam oladigan joyingiz? Ha. Tay. Nimalar qildingiz? Ey, o'sha kelib ko'rganimizdan beri. Shu yoq sizning uyingiz. Ha, o'varota, bu garaj. Bu eshiga, bu eshiga. Ha. O'sha kelganingizdan biri uy boshqa va dajmarda oyna paydo bo'lgan ko'rganmisiz? Ha, oyna qo'ydingiz. Ha, ves oynalar almashtirdim. Nimaga? Mo yangi modasi chiqib qoldi-ku o'sha. Ha, modaga qarab ishda. Ha. Yaxshi. O'zbekiski variant kalitmayr turibdi. Dale. Kameraga tushib qolish nima emasmi? Ha, ishtima va servis almashtiradi. Ustalar hozir yo'q ekan. Ha, yaxshi, uje ancha bitib qopdi-ku. Iskandar, pol uje tayyor. Ha, ustalar shu yerda. Xullas, bu yerda hozir kosmetika remonti. Polni ko'rsating. Uje polni. Ha, uje polda. Pol bitgan. Pol bitdi. Bir kuxni bo'ladi. Bir kuxni. Aha. Bir kuxni. İzləşənlə, burası tuxumçap, xumçap qılı, üstələ şu yurdələgə. Yaxşı, iyi, ucu bir yurtu bölədi mi? Haa, bula, bula. Bir vanna. Praçişni, praçişni. Ha, praçişni. Ha, buyur ətəd. Hı-hı. Bir praçişni. Buyur praçişni, buyur yana bir xona. Bir qanaq xona bölədi? Ha, spəlli mi? Küftə xona da. Xona, ha, xona kub. Xona ko'p. Nechi kvadrat obshuy? 300 nechidir kvadratda? 300 nechi kvadrat? Molodes, zakonni. Buyuram, vot. Pashta bitib qopdi kuskanda. Ujra. Birinchi sloyni urgan, ikkinchi sloy uradi, a bo'yoq ishlab tashlaysiz. Bir podvesni patolog, ha, tepasi. Ha, buyur, patolog. Natijani patolog bo'ladi i xushor bo'lgan mixchalarlar. Buyur, sanuzel ta, ну, unitazli qilib yozmayman da. Installyatsiya, installyatsiya bir balola bo'lgan, qarochi, hal bir nedodelanniy. Buyur zapasnoy vyxod ko'chaga chiqishga. Ha, bu yerdan ham ko'chaga, garajga chiqib ketib yuram tog'. Qulf deyarli bitib qoldi. Bu yer shu kir yuvchi xona, bu yer shu kuxna, bu yer zal. O'zim uchun, ну, bu birinchi xonalar, hali garderob, kiyim-kechak yechinib kiyinadi. Mana bu taraflar. Ha. Bu yerda ham xona bor, bu yerda ham xona. Da, bu. A, ber uje pasht tayyor ekan-ku. Da, ustalar ham bitadi. Svet bormi? Da. E, ber uje tayyor-ku. Yo, realmi? Endi dachaga kelganda hali qilamiz-da, kvartiradan charchasak. Shu yerga kelib, yon boshlab, ha. Ber uje tayyor buni. Ha, bu yerdan, bu yerdan ham ko'chaga chiqib ketasiz. Aha. Bu orqa dvorga. Ha. Orqa dvor, buyuram.
Hali zaborlarni ko'chirish kerak, u zaborga olib borish kerak. Ya bu ham siznikimi? Yo, hozir yarim puli to'langan, yarimini. Ha, bu yerda ham olyapsizdan. Ha, bu tomondan, bu tomondan kesib zaborlarni yoqqa ko'chirish kerak. Zo'rda orqada ham uje. Ha. Joy bor. Ha, uje ancha narsa bitibdi. Молодец, уже анча нарта битибди. Бутта натижаны потолоклар битта заказ кылып койдурсуз. Мага бердиңби Искандар? Берем гардеробны да. Ха. Берди ям. Берем тайор экен. Токтайма көре. Йо, бисмилла. Мага берем тайор уже. Да. Молодец. Ха. Bitta polni podvisni natijnoyni qildirib yuborish kerak ekan. Ha, erta vot lisensiyani hali qilganmiz. Qanaqadir hali noyob daraxtlar va bir bola oladi-da, o'shandan olib kelish kerak buni. Buni o'qilishyapti. Lisensiyani qilishyapti. Ha, kraska qilish kerak i vsyo. I skorey so oy oxirida buyurlovimiz bitadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ну, ikkita garajim bor. Ketdik, ketib ko'ram. Tepa nima bo'lyapti? Tepa qana chiqsak bo'ladi. Tepaga lekin akkuratni chiqa olaman desangiz. Qana ishni? Buyur, endi polnosti yopiladi gipsokarton bilan. Aha. Buyur, mana sport zal bo'ladi, buyur. Yo'q. Seriyozmi? Ha. Aha. Buyur, bu tomoni sport zal. Aha. O'shali takoy kichkinaroq bir bilyardni stol. Bu yerda obzor. Buyur abzor ha. Qo'shin uyga. Bu hamsoya polnaligi. Prikolno. Buyur. Ne vashe? Zo'r. Garaji ikkinchi etaji. Joy ko'p, prosta bilmayman men. Buyur yopib tashlamoqchiman, ishlatmayman. Nimaga? Men nima kerak? Ha? Prosta cherdak tashlayman, yo'q, undan kirmayman undan. Bu yerdan yopib. U tomonni vot kinoteatr domashni. Короче, лестницадан чыкканда бияк спортзал, балобатта. Ага. Бу томонда стена болады. Ага. Мен бу жерге стена и катта 85-лик телевизор куруп койгон. Где-то мен шу матрас ошо премьерада. Угу. Телевизор, бу томонга телевизор коюлат, бу жерде диван. Ну, ошо эле. И бу тарап ан бар экен. А, бу жер эми жооп ташыйман, керек эмес. Керек эмес. Йо. Вот, и Patolog bilmam, har xil hali ideyalar bor, har xil g'oyalar bor endi kelishib. Nech pulga sotib oldingiz? Voy, men o'sha vaqtda, lekin nima deydi? Ayni gullagan vaqtimizda, gullagan vaqtimizda. O'sha payt 8 millionga tushgan edi. Aha. Qanchadan sarfladingiz hozirgacha? 4-5 million ketdi. 4-5 million ketdi. Hali yana 4-5 million ketadi. Yo'q, уже material, material hammasi olinib, mana qilib bo'lgan. Gaz qoldi 7-inchi sinni, vot yaqinda prezident qarori bilan ilgi bo'ldi. Uylarga bespotni gaz olib kelish. Men bu yerdan o'tgan edim, hozir gaz olib kelaman, shu keyingi oy oxirida. Oborudovaniyga ham ketadi bir 200 ming, 300 ming i vsyo. Вроде всё гипсокартонлар алынган, просто кылыш керек и всё. Нима кылынмайт? Нима токтоп турупту? Кече устала ишлетти, көргөнмүз сиз ал каткан жок, ал бир күн сушса болсун деди, şu bilan этот шпаклёвка. Вот шпаклёвка булады. Потолок, потолокчылардан сурасам, фақат шпаклёвка булгандан кийин биз келип так-так-так. Биздин ишимиз, а, биздин ишимиз культурный деди, бизге чаң-паңган болмайт деди, коямыз, şu bilan яшаварын деди. Ну, Худо холаса энди мен шу ой охрига тамам. Кучамыз. Ха, кучаман. Мебель заказ кыламан и ну мебель как там кухня. Эни караңда, мана уй бор, уй уй тарыор. Уйланыш качо? Энди ака мана мен шуну тугатсам тамам, өзү азыр ам аракетте мен, нима дейди? Үйдөгүлөр телефон кылады, өзүм нима дейди? Yaxshi qiz qidiryapman deydi-ku. Kelin yo'qmi? Yo'q, kelin yo'q. Yo'q, buni sevganingiz, biroq. Yo'q, yo'q, aka biz sevish, piyo, yoshlarda emas bizaga hozir. Sevilaydigan, sevish, sevilaydigan vaqtlarda biz aka ishlaganmiz. Yaqda, bu yerda tamsiyam deydi-ku. Aha. U vaqtlar o'tib ketdi, endi menga hozir shu tarbiyali, kulturni, tozakor nima deydi?
oilani eplab ketaydiga qiz qidiryapman, yo'q. Realni qidiryapsiz. Da, qasam ichmayman. So'zim so'z aka. Yo'q, endi hozir ko'pchilik boshqacha o'ylashi mumkin, tushunishi mumkin. Siz realni qiz qidiryapsiz, uylanish. Da, uylanaman aka. Aytaman, uydan hamma shu iplos uylangan san. Ujo yaqinda 40 ga kirasan deb. Nima, qayta 40 ga, 30 ga kirdim. Necha yilsiz? 92. 92. Hozir ayni vaqtida. Ayni vaqt. Siz nechida uylandingiz? Men ham shu 30 yoshimda. Shu aka, normalmi bu? Yomon bo'lganingiz yo'q. Ham yomon bo'lmaymiz. Yo, uylanishingizni men nima desam juda ham xohlayman. Faqat Iskandarga mana shu mavzuda gapiraman. Chunki uylangandan keyin yana baraka boshqacha bo'ladi. Albatta. Albatta. Baraka uje yurish turish ham o'zgaradi, boshqacha bo'ladi. Semeyniyaligi nima deydi? Oila uyut kerak-da, uyut boradigan joyingiz, oila bilan bir farzandlar yugurib yursa, u boshqa narsa-da. Endi kimni farzandi bor, o'zi meni yaxshi tushunadi. Lekin men real Iskandarni niyati bor, xohishi bor. Ha, bir yomon ko'rgan qarindoshim yo'q-da, beru. Uyini kuydirib boraman deydi. Yo, hazlashyapman. Meni lichno meni agar taniydigan qarindoshlarimdan kimdir qiz bo'lsa, menga chiqinglar. Kandidat dey. Вот, kandidat. Yoki kim mana realni agar o'z dostoyni bo'la misol qidirayotgan bo'lsa, mana uy joy bor, mashina bor, aqli xushi joyida. U YouTube hammasi obraz. Ya'ni u obraz. A tak mana o'zlar ko'rib turibsizlar. O'zimni hali yor-yordaydek his qilyapman. Keldim endi. Ana endi qaranglar, mana ana tilim qichida deydi-yu, ana endi tilim qichida. Ana nima qildi? Realni yo'q bo'lsa hozir. Yo, lekin hech ham o'ylamagan ekanman bor-ku, pul topdim, joy topdim, u qildim. Lekin endi juft halol topish qiyin masala ekan-ku. Yo, to'g'ri, to'g'ri, lekin men shunchidan hozir hamma tanish bilishimga qarindoshlarga aytaman, shu bu siz harakat ham ko'rmadingiz hali bir yaxshi. Aytadiku O'zbekistonga uchrashuvlarga chiqib bir marojno beri bunaqa ham ko'rmadim. Men konkretni bo'laman bor-ku, men ko'rsam his qilaman bor-ku. Qarang, qanaqa bo'lish kerak qiz bola, mana siz xohlagan qiz bola qanaqa bo'lish kerak? Juft halolingiz. O'qimishli, aqlli, tozakor. Men vot o'zim perfeksionistman, qayta stepini. Tozakor, farzand tushunadigan, vot zamonni tushunadigan inson kerak menga. Tam o'zim yomon ko'raman tupoy odamlarni, bir-ikki miya ham ko'tara olmaydi. Elementar narsalarni tushuntirish. Endi bu takoy melich narsa, lekin o'sha melich narsa yig'ilib-yig'ilib katta bo'lib muammo bo'ladi. Hamma narsa melichdan. Shuning uchun menga o'sha dunyoni tushunadigan, meni tushunadigan, oila nimaligini biladigan, ota-onasi bor, to'liq oila bo'lsa deyman. Bu takoy tashqi ko'rinishgacha. Hozir yo'q, unda aytsam, hali 200 lamachi bo'laman da, husnicha o'ziga qaraydi, birinchi o'rinda o'zini hurmat qiladigan, o'ziga qaraydigan, har bir o'zini hurmat qiladigan qiz kabi o'ziga qaraydi. Odamni nima deydi? Xunuk chiroylisi bo'lmaydi. Prosta istaralik. Voh-voh, istaralik. Hozir istaralik da. O'zingizchi siz nima berishga tayyorsiz? Shunaqa qizga, ayolga nima berishga siz tayyor? Hamma narsaga, nima bo'lsa. Ha? Menda biz oilamizda hozirgacha mana akam, ukam ham saniki maniki tema yo'q. Bizda bo'lsa shu obshi. Borim ham, yo'g'im ham, ularni ham bori ham yo'g'i, eta u nas semeyni byudjet obshi ham. Mani uyim, sanani uyim ham pul berdi, oldi. Вообще bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Естественно yangi oila a'zosiga ham xuddi shunday hurmat, izzat, mehr berasizmi? Tayyormisiz mehr berishga? Konechda. Yomon privichkalarni tashashga, nimadir o'zgarishga. Albatta aka, albatta. Nima deydi? Yomon privichkam o'zi qolmagan aka. Bemalol. Mana hamma narsa bor-da, prosta nima desam bo'ladi? Iskandar ham zerikkanidan mana shunaqa har xil dvijmish qiladi, zerikkanidan atak. Vot kelsangiz, vot xudo xolasa bolalarni olib kelasiz, vot xudo xolasa sport zal bo'ladi, bu yerda kinoteatr, oilaviy kelinglar. Xudo xolasa. Обязательно. Обязательно. Boshqachada hali bu yerda shashlikni, mashlikni tandir qilaman. Vot realni uyda onam kelib aytdi, menga mana shu yerdan tandir bo'lish kerak dedi. Vot shu yerda mama, короче, это вот
Siz tandırı berasiz o'sha. Da, vot prem xuddi uylarda bo'ladi-ku tandir. Gap yo'q. Shunaqa tandir qo'yib, onangiz niyatiga yetsanglar, shu uylarda to'y bo'lsin. Ne olay? Aytgan eskisan-ku. Uylarda to'y bo'lsin. Yaxshi, yaxshi, yaxshi xursandchiliklar mana shu. Bu tomon mana daryomiz, ha, yerda. E, daryo ham bormi? Ha. Ha, uni list ko'rayapsizmi? Mana shu yerda daryo oqib o'tgan. Bu yerdan shu yo'lak chaqib olamiz, ha, baliq shular ham kelaveramiz borib. Udichkan tashib olib ketasizmi? Bari bakma, qayiq payiqlar bor, o'z garajda yotdi. Bormi qayiq payiqlar? Ha, qayiq bor. Keting bir ko'raylik. Qayiqlarni ham. Lekin qani garajingizni bir ko'raylik. Hozir kalit, ha, mana kalit. Bu garajda ko'proq yo bu garajdami? Bu garaj katta, bu 4 ta mashinaga. 4 ta mashinaga? Svet bormi? Svetni hozir yoqamanda. Ha, bu hamma oynalarda olib tashlagan oynalaringiz. Bu oynalarni olib tashlaganman. Aha. Bu yerda shuni Prado onaliklar velosipedim mana yotibdi, bilaydi. Ustalar minganmi bilmayman nima qilgan. Endi aylantirib turibdi. Ha. Bu yerda bu yerda les bor. Lesga borib turaman. Aylanib. Ha. Bu sistema ham to'y полностью тайор. Тёплый пол мы берде? А, тёплый. Уй, тёплый пол, да? А. Уй, тёплый пол булган. Бирда мана гипсокартонни бир бало, бало баттарлар ҳаммаси шу ерда. Искандарни удичкаси. Рыбакти. А, бу томонда қайиқ, мотор. Қайиқ, мотор. Бензин ҳам ётди бу томон. Ha, motori? Ha. Ma bu qayiq. Ha. Bu hisob. Siz ham rıbak ekansiz-ku, dostlarim deyl. Ha. Ma ularni faqat men qiziqaman deb. Buni qarang. Bitta udichka. 2 ta udichka. 3 ta udichka. 4 ta udichka bu yoqda. Ha? Domda ham bor, ha. Domda ham bor. Maladesi. Bu papovka, bu mana spinning-da, spinning. Kasal odam borib kasal bo'ladi. Bu motor. Ha, bu 3-6lik. Motkaniki, 3. Yaxshi. Bu tomon endi bu tarafda yana bitta garaj. Ha, bu tomon yana garaj, uni kalti bilmayman. Ustalar. Bu necha sotiq Iskandar? 8 sotiqmi shunday? 8 sotiq. Ha. A territorialni qayerda? Территориально пип қоясыз да. Пип қоясыз. Территориально бу ака Химкиге қарайды. Химкиге қарайды. Ха. Территориально Химки. Ха, көп кетип өзі қолып шығу же. Ха. Азыр мен мұны. Зор. Молодец. Просто nima desam bo'ladi. Bu yerga ayol kishini qo'li yetmayapti-da. Saramjon, sarishta, tozalik. O'zbekski variant bera. Yo, ustalar hozir keladi. Ikkita tarafdan darvoza. Ha, ikkita varota, ikkita garaj. Bu yerga 4 ta mashina ketadi. Bu yoqqa? Ha, bu yerga 2 ta sig'adi. Sportivni mashina qo'yasiz-da bu yoqqa? Ha, bu yoqqa sportivni mashina. Mana bu kirpich pirpichlarda mana yerda tandirxonami nima deydi o'zbek tilida? Mana shu yer tandirxona bo'ladi. Septiklar ham, hamma narsa, hamma sharoit bor ekan-da uchi. Ha, suv, puv, ham hamma narsa bor. Gaz yedinsin hozir ham pavorotdan shu yerga olib kelib ulab ketish kerak. Gaz bizda arzon, kopeyka ham, pusat ham 3000, 4000 bo'ladi. Oyiga. Ha, oyiga. Shuning uchun gaz bizga vigidni, udobni. Hali endi mana garajlarni eshigini bir zamonda ko'tarib, mana rekalarni qo'yib chiqdi ustalar o'zi. Ochilib yopiladigan garaj, bu yerga motor, roletmi nima deydi o'sha? Ha. O'shalarni qilsak, shu bilan tamom. Bu kirpich bu tandirxonaga. Tayyor uchi. Ha. Bu yerda yarimi, ichkarida yana picha yarimi bor. Shu bilan Zur rayoncha ham takoy zelyonniy, bu ko'rsating. Zelyonniy rayoncha.
Başı. Bana pinch. Bunda yürüsek eğer kırın. Bu tamında. Ha yürüp kaplaşamız. Bana hazır uydan çıkamız. Uydan çıkkanda. Bir zaman velosipedçiler kili yaptık o. Burada park var katta. Uydu oldu da. Ha, bana şu listi içi de spesiyal motosikliler için. Uçun. İyi o velosipedçiler için. Takoy tağlı joylar var. Şunda aylanıp ana okulamızda. Koşunla her gün çıkamazdı da velik var. Bana şöyle vahama kalıp o gelmem velik var. Kattaki ben giremez. Biri çıktı gittik aylan eyleydi de iki çıktık. Şimdi yaşı karıp koyam. Biri şu bana o koşunum. Dedi taşa. Germaniyada yaşaydı aslında onu. Yozda keladı. Üyü bizde polna hemma. Divizyon ilaçtı. Sosedla bilan yaxshi. Azgi uyoma qo'shni o'diydik. Ha. Qo'shnilar bilan yaxshi biz. Qishda yashamaydi. Qishda qarab-qarab turaman. Qo'shnilar mushaqa qo'yaman aslanoy. Buyoq och, tush, yurtur, ana bo'lmaydi. Bu tomondan mana poliyaga chiqib ketasiz. Yur poliya. O, yoqda ham katta poliya bor. Storiesda kuni qo'ygandim. Haliga adir deydimi, nima deydi? Balandlik. Adir bor bu tomonda. Bu tomonda hozir manzarani hozir ko'rsataman sizga. Lesi. Ha, nafas qarang bu. Prokhladno havo. Bu yer shaharga yaqin joy. Ha, shahar mana bu yerda uylar ko'rinib turibdi. Ha, shaharga yaqin joy juda ham. Ha, bu yerda o'tgan intervyu. Chivin kam, chivinni ham bu yerda zaharlaydi. Zaharlaydi. Ha, chivin ham chaqmaydi. Endi Iskandar qarangda mana qamalgangacha hayot, qamalgandan keyingi hayot. Nima o'zgardi? Yo'q, dunyo qarash, Maniki aka, vot mana shu qanchadan bir intervyu qilamiz siz bilan tanish biz. Maniki har safar o'zgaradi. Men xursandman bir tomondan. 2 yil oldingi o'ylagan narsam hozir boshqacha o'ylayman, boshqacha fikr qilaman. Men bu narsani normal deb bilaman. Hayotim o'zgardi. Qaysi tarafga? Oldinlari bosh вообще ligi havo ko'p edi boshda. Любой тема, пема, движение там, urush, janjal, pul, mul там. Juda голодный edim bor-ku. Любой yaqa, давай газоват qilamiz deb. Kirib chiqib ozodlik nimaligini vot qadriga yetdim. Men qamalganman oldin ko'p. Aha. 15 sutkaga. Ha, 15 sutka там ish yopilguncha там uvering. Bilasiz, o yoqda ham Kirom akalar bilan uyga kirganda kirardim. Erta chiqib ketaman chunki uveren edim. Lekin bu safar 8 oy deyarli o'tirdim aka. Men qo'rqqan narsam onam. Uydagilar. Ha. Yeb ichish, turmada ham hech qanaqa azob-bazob yo'q. Men shaxsan menda u narsa bo'lmadi. Lekin meni qiynagan narsa ukam bor, akam bor, e onam. Men dadam rahmatli 2019-yil olamdan o'tgandilar. Men yedinchisi meni qiynagan narsa, men tirikman. Hech nima yordam bera olmayman. Uydagilarga. Da, yordam deganda ham pul, mul bor hammasi. Lekin men o'sha narsani shu yerda turib qanday bo'ladi, xayol shuteki ayol kishi ukam kichkina akam nima deydi? Ushlar bilan shug'ullanmagan. I meni yedinchisini qiynagan narsa shu. I boshida aytganimdek men adinochkada o'tirdim. Na telefon, na bir xabar. Tolka shu sistema orqali yozishasiz, senzor bor. Senzordan ular tekshiradi nima yozganingiz. İyi boshlanishida juda ham ko'p harakatlar bo'ldi ular tomonidan. Ikrom akadan xat keladi. Men uni qanday bilib qoldim? Yozaman Ikrom akaga har xil sekret gaplar bilan. O'zbekcha qo'shaman, o'tkizmaydi. O'zbekcha yozish mumkin emas. Ikrom akadan xat keladi, to'lka rus tilida, pechatni bukvada, telefondan yozadi endi. Ikrom aka nuqta virgul qo'yilgan xatlar keldi menga. Tam unday qilish kerak, vobshe so'ramagan narsalari, vobshe yozish kerak bo'lmagan narsalar.
ki nokta virgülü karim Ikrom aka hali nokta virgül koymaydı. Ikrom aka nokta virgül koymaydı bilemem. Tokta dedim, xat yozishni ham bas qildim. 2 oy vot o'zim bilan o'zim bo'lib qop ketdim shu yerda. Kirisha yomon ketdi. O'shanda men o'zimga o'zim so'z berdim. Boshqa bu joylarga kelmayman, mani joyim emas. Qochib ketsam, qochib ketaman, nimadirlar qilaman u. Bor budi tikib borsam ham tikaman, lekin yaqa aka. Absolyutni jidan. U birinchidan unaqa ishlar bilan aralashish o'zi menga o'zi o'tak zayibala dedi-ku. Xudoga shukr, hamma narsasiga erishdik. Plani bitavoy, ya'ni uy, mashin, joy, ish bor. Paka hozirgi vaqtda men qilaydigan risk o'sha summa yo'q. Ha. Risk qilsangiz ham bir nima deydi, stoyishi narsa risk qilish kerak deyman. И курдым яғни нешта. Я енді айқа қарайын да. Мен шу нешінші жыл активті фул-мүл ішлашып, бірінші миллионыммы кеч ішлегенмін ака, 24 жастамы, 25 жастамы бірінші миллион ішлегенмін. Ну понятно, ойлықтан емес. Оша вақытта мен түсініп еттім ки если что-то делаешь, делай хотя бы нормально нарса. Чтобы утрганинде ham ойлайин там тинч бўлсин пока чиққанинча и расчётни ham шунга олиш керак. И ман қилган риск йўқ жойдан пайдо бўлди. Яъни бошқа ишларимни орқасидан ушла олмади. Бу ерда эски бўлган ишни кўтариб мана шундай қилди. Ну, поутни ман бердим да, ман отганман. Men o'sha jinnilik qilganman, o'sha puxta men yeganman, grupaga boradi. O'zim aybdorman. Men o'zimga nima qildimki, shu povod bermash kerak. Chunki o'sha povod menga emas, to'g'ridan to'g'ri oilamga kelib balaga bo'ladi-da. Oila men uchun aka svetoy, oila men uchun birinchi o'rinda. Oilani padudar qo'yish вообще желанием yo'q. Ни в коем случае. Ни в коем случае, никогда. Otangiz hayot emaslar-da? Yo'q. Otangiz oldingizda bo'lganda shu vaziyatda qanday nima degan bo'lardi? Yo, men pajizni dadam ham shu organda ishlaganlar, Tuminda. Zamnachalnik o'g'lining rosk dolzhnostida. Hamma vaqt men mana shu yoshligimdan menga tarbiya bergan, menga uni qilma, i blagodariya shu otamni bergan darsiga deylik, tanbih emas, u dars, ota tanbih urushmaydi, ota dars beradi. Mani tushunishim bo'yicha. Ana shu olingan darslarni nimasi deb bilaman, chunki hamma vaqt nima ish qilgan bo'lsam ham menga hech qachon tan haligi deb hamma vaqt i qonun tarafini, i oqibatini, i nima bo'lishini, nima mani kutadiganini hamma vaqt aytib kelardilar. И hozir ham bo'lganda da meni o'shanday dars berardilar, tushuntirardilar. Ну, men afsuski hozir dadam yo'q, olamdan o'tganlar. Lekin men bir narsani bilaman. Jismonan yo'q bo'lsa, ruhan otam hamisha men bilan. Mana shu yursak ham, tursak ham hamisha men bilan. Otalar o'lmaydi, otalar biz bilan. Otalar biz shu qonimizda, jonimizda-da. Shuning uchun harakat qilyapman o'sha hozir ko'p o'sha narsa haqida o'ylashni boshladim. Otam aytgan gaplar. Bunday qarasam, meni ssenariyimni otam yozib bo'lgan bor-ku. Yo'q. Aytgan-da kim bo'lishini. Nima bo'lishini aytgan edilar bor-ku. Sen bo'ladi, ba. Men yaqinda ham shu narsani shunday bo'la, mashinda bo'lasan deyardilar. Oradan mana necha yil o'tdi. U gaplarni aytganiga men o'sha paytda 20 yoshli bola edim. O'sha narsalar mana hozir aytganimdek bo'ldi. O'sha otam bergan darslarni men hozir yana boshqatdan sinchiklab bu vaqt ko'p ajratadigan bo'ldim shu narsaga. Nima degandilar? Chunki bir marta aytgani takror bo'ldi. Aytgan narsa to'g'ri keldi. 2 marta, 3 marta, 4-chi marta to'xta dedim. Balki ushbu taketi davay hozir
o'sha otam aytgan maslahatlar bilan, o'sha vaqtda aytgan gaplari bilan yuraychi. Qanday bo'lar ekan? Qanday bo'lar ekan? Bu Xudoga shukr, hozir aytamanku, vaqtni o'zimga, oilaga yanada ko'proq uylanish deymasdi ham. Dadam ham kech uylanganlar. Dadam 28 yoshida uylanganlar. 3 yil Marflot, 6 yil Ukrainada o'qiganlar. Plus qarib 10 yil potom ordinaturami nima? Dadam birinchi obrazovaniyasi meditsinskiy, undan keyin yuridikiy. Dadam ham kech o'qiganlar. Kubada bo'lganlar, takoy dunyo kezar inson bo'lganlar tojir. И o'sha darslarni olib, hozir men hayotimda ishlatyapman. Va o'zimdan juda ham davolanyapman hozir aka. И xulosam shuki, har xil bular bo'lmas narsalarga aralashmasdan realni oilani, bola chaqani yordusi atrofida yurib o'sish kerak. Shunaqa. Dadangiz hayot bo'lganlarni nima degan bo'lardingiz, yo nima qilgan bo'lardingiz? Men birinchi aytadigan gapim, menda imkoniyat bo'lganda rahmat deyardim. Quchoqlab o'pgan bo'lardim borku. Men chunki yoshligimdan dadam bilan постоянно dadam bilan bo'lganman borku. To'y bazim qayerga bo'lsa, ergashkansiz. Shu, bir istoriya aytib beraman. Короче, Bayovutga to'yga ketyapmiz. Bukada. Dadam Moskvichi bo'lardi oldin. Yashil Moskvichi. Dadam jo'ralari bilan o'tirdi. Moskvichi shuning burchagiga o'tirib olganman. Bir jo'rasi orqada bir kishi ketyapti, oldida bir kishi, dadam za rulom. Gaplashib ketyapti. Hangoma o'zlarini tiymas. Endi tushunyapman, bu tema. Ha, u temalarni. Ancha kilometr yurganmiz. Jo'rasi ichgan ularligilar. Jo'rasi menga qaraydi, men o'tiribman. Shapkacham bor edi. Klitkali paltocham o'tiribman. Abdug'affor dedi, bu nima o'zi bu dedi. Men oyog'im bilan shunday. Shunday qara, Iskandar, nima qilyapsan sen? Dadam mas bilan ketaman. Yo'q, qarachaligi yosh bo'lganda biz taqataq temalar to'xtadi, hammalarga. Dadam bir qaradi menga. Sen bala dedi. Uyda o'tirmaygan da sen dedi. Keyin ketdik, keyin to'yga bordik. Shunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Ko'p sotki nima degan bo'lardingiz dadangizga? Rahmat aytgan bo'lardim. Da, rahmat, men minnatdorman. Sizni yaxshi ko'raman deyardim. Chunki hayotda bunday o'ylab qarasam, har kun aytishimiz kerak-ku. Kam aytganman deb o'ylayman. Men fikrimcha. Lekin ruhan fikran hamma vaqt men dadamni yaxshi ko'rganman. Только shuni aytgan bo'lardim, chunki boshqa aytadigan men hech qachon ota-onamdan ayb qidirmaganman. Absolyutna. To'q oilada katta bo'lganman. Hamma vaqt meva chiva yu nima deydi, kamchilik bo'lmagan, Xudoga shukr. Alhamdulillah. Otamga rahmat aytgan bo'lardim. Zo'r. Endi yana bir gap bordi, qarang. Bu qiziq men uchun. O'ylayman, ko'pchilik uchun ham qiziq bo'ladi. Qamalishingizdan oldingi do'st, yor, birodar, jigar. Da. Undan keyingi vaziyatdan keyingi jigar. Xo'jiga kam. Aytaymi, men o'zim kulardim. Boshingga tashvish tushsa, do'sting kimligini bilarsan deydi-ku. Men kulardim shu gaplarga. Qayerga o'qiyapti bular. Lekin tan beraman, yana bir bor aytaman, men ikkita qo'limni ko'tarib aytaman. Haqiqatdan ham shu narsa bor. Bor. Men лично o'zim shaxsim so'ni o'tib yurishlar qilaman. Baralla aytaman, shu narsa bor. Nima narsa bu? Boshingga tashvish tushganda odam kamayib qolar ekan yon atrofda. И shunday holatlar kutmagan joydan kelar ekan. Kutmagan insonlardan. Kutmagan, vabshe o'ylaganim yo'q, ba'zi bir insonlarni borku. И men kutgan insonlar ba'zi birlari. Не только там yordam bermaslik, там o'ta mutxush holatlar bo'ldi. Soqqa tegmasida. Gulmoqchi bo'lgan tiyom. Men hozirgacha borku
من پیزده سلامم بار بار که لیکن من اون ارسانه منده خوب کوی میمه من نمه دیدم قب که تکلم ده چون در بوسیم بر نمه خلمه ات مقصد شو نمه دیگه مصلحت برگم بولارده من ادام لگه ده دن نوریمه شون اقه وضعیت که چون مصلی گو چون اولا بو نرسله ترمانه ایچی کنگه دشمنم گم داشت خود کن چون انسان بوسیم روا کرمی من چونکه او آدم زادو چون نیدگان جایلم است آدم زادو یشیدگان جایلم است بو حقیقتن هم جوای انسان بر حیوانگه ایلانیدگان لگه ده مدیده جای دیگرادت سه بوله سیست من اوزم ریال نه شویرده ترب میمولار سرک حقیده فکر یورتشو باشلادم سرکه برمیم اما ایسلگیم تفسیه اقیمیم اما سرکه تا وقت ترمه سرک ترمه من شو درجه که چه اوژه منتال نست بردم که اشتا درجه سرکه هم بارش بو یخش نرسم از اگه خاطی خیوان ده چون خیوانده کموغ ده همه سر کموغ ده ها خنده در وظیفه بجره ده خنده در کم در لان رزلیکت قلشو چون همه قد شده مسئله خاتم که اشتا ابسالوت نو نخواه اینجا ایلگه تشمه ایلگه اونو تشمه اصلی کچون خرکت خیلی ایلگه ایکی قدم آلدن نو ایلش کری من اونشا وقتلار آزه اوزمم بلیم من موری پکلینی ده که دینگیز تیزگه چه دیده که و نستول کدم ارگن تیماسی دیم تام شوری موری تام جوراله تانشله بلشله زور که گنده اشاله هم الگه بوله رکن باشه ده من ده شونده بولده ده تلفون نو کترمه این ساله یوغ بوب قالده برخلاره ای کتمگن جویبنن آدملا چخب قچانلر در آلده برده خیگمز قچانلر در تانش بگمز تورو ما تیمه هسته خمه هستن دیمه چی ریال نه بار که تورو ما ریال نه Bizi yoshla ko'rib turibdi da. Maslahat. Masalan, mana shu o'z bor ko'z bilan ko'rib keldingiz. Aytayapsiz, o'zbeklar bor deyapsiz. Voy. Maslahat bering, shu nima bor u yerda, nima bo'ladi, qanaqa bu mana kriminalnaligi, romantika deydi-ku. Men va-piruq bu narsani tushunmayman, tushunishni ham xohlamayman, i tavsiya ham qilmayman. کم بوسیزم، بارم، سمتریشم، نمه بوسیزم، سیز کلیت کده سیز بود کلیت کده ای تفسیه قلمان که بولگیم، التماسم درجه قلمان خشار بولیلا آخر که باید ده شو اوزبیک خمیرتلارمز کورگنم ده نرکاتیکه اصلا نو استاتیاله؟ ده ما آلدنم اویلاردم ترمده تم پت سوا قلشبم کنمز ده بولده که اگر هیچ کم بومسیز، حرکت خمسنگیز، شونده قمالی بیتگرلانی هم کوردم. کم درلی بلمسیزلیگی دن، اچنارلی، تصور کلین سیز تل بلمیسیز، ایلی نمان در تشونمیسیز، قول قویدی هفسیز کتی هفسیز، تقدریز بلن هیچ کم قزق کن یو. خداوگا شکر مانه یقنلارم بارکن، ای تانش بلشده بود، اکرامکه تینگن یو، کتکان رحمت ایتما، اتونالرگه شونچه حرکت خیلی من اوشو سراک آلو کتودم من فسیا پریگوارم کت کنده لیکن تسلیم بگنم از یاخ من روخان تسلیم بولدم لیکن اوچخ چسی گم ایتم ایکرام اکه گم ایتودم تلفان قلب اکه اوش دخوی پل کتده بولده اکه منگه اکی ایلو یت تای بیرده شوندن یت تای اینو اوتردم اکی ایل قالده اکی ایلدن بر ایلن اوترسم سو کتم اوشلاون دست راجنه پشیرینی مشیرینی تم تو دست دو آلش کری نو من تسلیم بگنیدم لیکن یاق رحمت آنم شویرده ایدیلی اکرامکه اکم اکم حرکت خلیب نمه دیده قانونن قانون بیکار کلده من چقیب کلدم بو اپیلیتس بویچه چقیب کلده رسیدانی سودیبنی استاتیستیکس بویچه بو بر فویس Bu şuna kadar böyle şey. 100 faizden 1 faizde abratına çıkıp gitti. Mucize de böyle miyiz mi şunu? Ma ayteman ki ake yığladım. Birinci vapşıda 17 gün mana turmadan çıkarmadı. Azat bu gönümden ki yine. Çünkü
boshqa organlar ham qo'shilgan edi. U bu ham tishini qayrab yurganlar ko'p edi. Yana bir bor aytay, birorta o'zbek millatiga taalluqli insonlar emas ular. Tam o'ylamasin o'zidan yuplayotlar manga nimadir qilgandi. U boshqa uruvni, boshqa ishlar, boshqa temalar ular. И вообще shu yerda bo'lgan holatlar и muhojirlar bilan или boshqalar bilan aloqasi yo'q ishlar. И yig'ladim men o'shanda. Yigit yig'lamaydi dedi, deydi, yig'laydi yigit. Yig'laydi aka, hayot yig'latar aka. Yig'lagan men xohlaganimga sochib turibman, ko'zimdan yosh ketyapti. Onam bilan gaplashdim, onam sudda kamerada ko'ryapman. Malam, ma onam hech qachon unday ko'rmaganman bu. Ha, конечно. Jim gapirib, tixi tam sudiyani oldida tam sarg'ayishini, ular agar o'lganim kunidan shu yerda turdim. Shuncha men kameraga ham qaraganim yo'q sud bo'lgan kuni, chunki onamni ko'rdim. Onam o'tiribdi. Xuddi oliga maktabda o'tiradi-yu. Men onam o'qituvchi. Lekin nima o'sha holatni ko'rib men chidolmadim. Nima boshqa ilojim yo'q edi. Men ana shu paytda sindim. Haqiqatan ham hayot hamma vaqt men aytganday или men o'ylaganday bo'lmaydi. Это однозначно, что men mingdan ming pushaymonman. Mingdan ming pushaymonman hayotimda mana shunday narsa bo'lganiga. Lekin pushaymon bo'ldim, lekin men bundan to'g'ri saboq olib, o'sha tomoshabinlar bilan ham bo'lishmoqchimanki, eng achinarli, eng yigitni sindiradigan narsalar mana shu yaqinlaringizni shu jabrlanuvchilarga yalingani, qaniydi men bo'lsam yana urardim. Lekin menga imkoniyat bergandi, yo'q, onang bormaydi, bu yana urasan deganda yana borib urardim. Boshqa ishlar bo'yicha, lekin men hech nima qila olmadim. Вот просто tomosha qilib, qo'l oyoq xuddi kesilgan shal bo'lib yotgandek bo'ldimda, o'zimni realni shunday his qildim. И men uchun eng og'irli, eng pazorni, вот eng konchini kunlarim mana shu bo'ldi aka. Что ota-onam meni deb kimgadir yalingani, kimdandir meni uchun iltimos qilgani. Hatto ota-onam uni uchun emas-da, men shuncha yil meni katta qilgan, shuncha yil endi rohatini ko'raman deganda, men o'g'il bo'lib turib, mana shunday deb puxta yib o'tiribman. Men uchun pazor bo'ldi, men uchun uydagilarim bilmagan ham dashi bor-ku, men onamga aytmaganman. Shunday ishlar bo'lgan, nimadir, onam hayron. Telefon qilib, ertasi kunimi yo 2 kundan keyin uchib keldilar onam boshqa shahar dedilar. Shukan bilan qamalgandan keyin 4 kundan keyin Svidankaga kirdilar. Baribir ona hali qo'llab-quvvatlaydi. Diqqat bo'lma balam, hamma buyuk insonlar o'tirib chiqqanda ona dedim. Stalin dam Trotskiy man, Trotskiyni fanatiman, deydi. O'sha insonlar hayotini o'qiganman ko'p. Hamma insonlar uydagilarim biladi. Hamma buyuk insonlar ham qamalib chiqadi deb ona dedim. O'sha hamma buyuk insonlarning onasi kelib sarg'aymaganda shunday dedim. Qo'y dedi diqqat qilmay yig'lab. Chiqqandan keyin ham onam yig'lashidan to'xtamaydi bolam dedi. İşte men yig'layman. Nafas ololmay qoldim Murka aka. O'tir, realni nafas qisilib qoldi. Bo'ldi dedim, ona dedim, men sizga so'z beraman dedim. Boshqa dedim, bunaqaylik bo'lmaydi dedim. Bo'ldi, onamga so'z berdim. Boshqa bunaqaylik nima deydi? Bunaqa holatga tushmaslikka. Shuning uchun maksimal darajada so'zim ustida turishim kerak. Xudo xolosi. Oxirgacha. Ha, onam aytdilar, chiqqaningdan dedi, boshingni ikkita qilaman dedi. Bu yaxshi fikr. Ha, aytdi. Men dedi, shu yerda aytdilar. Men dedi, shu buyil uylanmasan dedi, sen bilan dedi, o'zi вообще. Либо boshqacha gaplashaman, либо вообще boshqacha gaplashmayman sen bilan dedi. Aytdi. Men qarang, mana hozir qizlar ko'rib turgan bo'lsa, yaxshi ota-ona ko'rib turgan bo'lsa, misol qanday siz bilan aloqaga chiqish kerak, bog'lanish kerak. Bu bilmayman, men o'sha xohlayman. Tezroq uylanishni. Obligatoriy uylanaman.
Все, başka işim kovmaya kaldı. Teker her hal cini cini işle aralaşkanım yok. Teker uzun bir para, şey. Para para uce. Bizi yurttaşlarla maslahat vermediyiz. Mesela ama şu durmada oturup özümüz gilardı gördüyüz. Arkadaş stadyalar bulan. Kanaka joy. Ne madde maslahat vergen bulardıyız. Ben şu... Vabşi de biznes kılıyla değil. Ben birinci açırdı biznes. Biznes bu legal ne biznes. Birov üçün hizmetkor bulup birov riskini hiç kaçan bu yıllarin olmayla. 99 faizi bana şurada oturgeller. Kursengiz prodaja narkotiki de, o narkotik vasıtalarını satış biznesi bu cüdeyim katta biznes. Lekin hamma riski, uşa bolla riski kıyan, kapeyke pul üçün, kapeyke arzimas narsalar üçün, huddu mende otomonasını dikkat kılıp, otomonasını ne okuyan, birovu riski üçün sile cabirdiyde bu kumeyle. Birovu kıladigon işlerige, vabşi bunda kaynı işlerige aralaşmayla, tolka biznes, tolka tanış biliş ortırıyla. Ana şu, nima deydi? Giyohvand moddaları aksariyat oldu. 80 faizi bizlerindeki statiyası uşanakı. Yemin o 10 faizi şu patstavili, kaysidir kızga gapırıp bugün şu kız masalası diyem. Bir narsani düşünüyorlar ki, camiyatta uzun tutuş kültürası hamacıyla harxıl. Bu narsani tushunib yetish kerak, bilish kerak, mana shunaqani xatolarga yo'l qo'ymaslik kerak. Birov uchun hech qachon risk qilmanglar. Oila, yaqin, do'st, tamom. Agar oila bo'lsa sizni narkotikaga chaqirmaydi, do'st bo'lsa sizni narkotikaga chaqirmaydi, yaqiningiz bo'lsa narkotikaga chaqirmaydi, yomon ishga taklif qilmaydi. Zancha sizni yomon ishga taklif qildimi, u sizga yaqin emas, do'st emas. Dushman desangiz ham bo'ladi. Çünkü eğer uşa işi sizge taklif kıldı mı, uzı kımayın. Sizge zinatçı uşa rava kurdu mı, bu düşman. Şunu üçün hiç kaçan aldanıp kımayla. İyi, ot, kısadan kısa, ot, ben uzun kurganım mı eteyim ben, uzun bilganım mı eteyim ben. Kimdirle yetişimin gerçekten akıl verme tutası vardı. Lekin manam, manam, ot, 3 yıl, 4 yıl oldu. Şu kimdirle de, etken mi, tüçün bile çıkı olmanın bir de bile, vaysiri sandım. No, afsus, minamin afsus, uşa paytaman tushunmaganim, bu afsus qilaman. Bu chiqindi uyatli joy emas, yoki qo'rqinchli joy emas. Xato uni tan olish, bilish, undan xulosa qilish bu ham bir martlik. Bu juda ham zo'r hislatdi. Da. Odam o'zini ustidan kulish, o'zini ustidan kritika qilish bu juda ham yaxshi. Normal holat. Konechno, konechno. Shuning uchun asobini yoshlar. Yengil pul topaman deb. Yengil pul hech qayerda bo'lmaydi. Bo'lmagan ham. Yengil pul topish uchun og'ir boshida ishlash kerak. Shunaqa. Og'irgina ishlasangiz, yengilgina pul topasiz. Bu hayot qonun qoidasi shunday. O'sha yengil topilgan ham yengil ketib qolishi mumkin. I hammalariga aytamanki, o'zlaringni asraylar. Naqa jinni jinni ishlarga aralashmanglar.